Endi 12 asrlarni taqqoslashni ko'rib chiqamiz. Birinchi misol 7.6 kattami yoki 6.8 mi? Bu sonlarni taqqoslash uchun dastlab biz bütün qismlarni ko'rib chiqamiz. Birinchisida bütün qismi 7, ikkinchisida 6. 7 6dan katta shu sababli birinchi son ikkinchisidan katta bo'ladi. İkinci misolni ko'raylik. Mana bu ikkita sonni taqqoslaymiz. Dastlab bütün qismlarini taqqoslaymiz. Bütün qismlar teng. Har ikkalasida bütün qismi 7 keldi. Bunday holda virguldan keyingi raqamlarni taqqoslaymiz. 6 va 5. 6 5 dan katta. Shu sababli birinchi son ikkinchisidan katta bo'ladi. Keyingi misolimizda bütün qismlari teng. Virguldan keyingi raqamlar 6 har ikkalasida bu sonlar ham teng. Bu holda biz keyingi raqamlarni ko'ramiz. 8 ular ham teng. Teng bo'lsak, undan keyingi raqamlarni ko'ramiz. Birinchi sonda bu raqam 4, ikkinchisida 3. 4 3dan katta. Shu sababli birinchi son ikkinchisidan katta bo'ladi. 12 asrlarda ham musbat son 0 dan katta, har qanday musbat 12 asr 0 dan katta, musbat son manfiy sondan katta va 0 har qanday manfiy sondan katta. Ya'ni mana shunda tengsizliklar o'rinli. Misol uchun -18.4 0 dan kichik. Ya'ni 0 bu sondan katta. Keyingi misol. 12.5 katta 100.4 dan. -100.4 dan. Chunki birinchi son musbat son, minus o'ng tomondagi son manfiy son. Musbat son manfiy sondan katta. Keyingi misol 0 katta -15.8. 0 har qanday manfiy sondan katta, shu sababli mana bu tengsizlik o'rinli.